Baklajonlar qanday xususiyatlarga ega? Xalq tabobatida baklajonlar qanday qo'llaniladi? Kimlarga baklajon iste'mol qilish mumkin emas? Videoni oxirigacha tomosha qiling va baklajonlarning o'ziga xos xususiyatlari haqida bilib oling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Baklajonlar tamaddoshlar oilasiga mansub mazali va foydali sabzavot hisoblanadi. Ular pomidor, kartoshka, bulg'or qalampiri va tabak kabilarga qarindosh bo'lib hisoblanadi. Ularning ajoyib hosili turli shakl va rangga ega bo'lishi mumkin. Lekin aynan siyoh rang uzunchoq va to'laroq turi ommalashgan turidir. Baklajonlar qanday xususiyatlarga ega? Bu sabzavot turli taomlarni tayyorlashda qo'llaniladi. Biroq ular nafaqat oziq-ovqat mahsuloti sifatida, balki dorivor vosita sifatida ham juda muhim hisoblanadi. Baklajonlar tarkibida vitamin va minerallarni saqlaydi. Baklajon asosan kaliy va B4 vitamini, xolinga boy. Ya'ni bu degani, bu sabzavot birinchi o'rinda yurak va jigar uchun juda foydalidir. Baklajon organizmga quyidagicha ta'sir ko'rsatadi. Kletchatka, ya'ni selluloza hisobiga ichak tozalanadi va ortiqcha xolesterin chiqarib yuboriladi. Bu tomirlarda ateroskleroz tugunchalari hosil bo'lishini oldini oladi. Peshob haydash xususiyati sababli o't pufagida toshlar paydo bo'lishining oldini oladi. Safro ajralishi va chiqarib yuborilishiga yordam beradi. Uglevodlar almashinuvida ishtirok etadi. Qondagi qand miqdorini me'yorda saqlab turishga yordam beradi. Qandli diabetning 2 turida bu ta'sir yanayam kuchliroq seziladi. Peshob haydovchi ta'siri tufayli organizmdan ortiqcha suyuqlik, tuzlar, sidik kislotasining chiqarilib yuborishini ta'minlaydi. Podagra kasalligi bilan og'rigan bemorlarga yordam beradi. Doimiy iste'mol qilinganda surunkali ich qotishini bartaraf etadi. Chekishni tashlashda muhim rol o'ynaydi. Chunki tarkibida nikotin kislotasi mavjud. Suv elektrolitlar balansini normallashtiradi. Chunki tarkibida ko'p miqdorda kaliy mavjud bo'lib, bu miokardning moddalardagi almashinuv jarayonlariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Qon hosil bo'lish jarayonlariga ta'sir o'tkazadi. Gemoglobin miqdorini oshiradi. Tarkibida ko'p miqdorda B4 vitamini, ya'ni xolin moddasi saqlanishi sababli jigar hujayralariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yangi hujayralar sintezida ishtirok etadi. Hujayralarga salbiy faktorlar ta'sir etishini oldini oladi. Xalq tabobatida baklajon qanday qo'llaniladi? Davolash maqsadida sabzavotning lahm qismi, po'stdog'i va suvi ishlatiladi. Suvini tozalagan baklajonni qirg'ichdan o'tkazib, siqib olish orqali olish mumkin. Baklajon suvini kuniga bir necha marta, bir choy qoshiqdan ovqatlanish vaqtida qabul qilish mumkin. Aterosklerozning oldini olish uchun o'tkaziladigan bir kurs davom muolajasining davomiyligi 10 kunni tashkil qiladi. Baklajon suvi tomirlarni tozaluvchi va yurak mushaklariga tonus beruvchi vosita sifatida qo'llaniladi. Shuningdek, baklajon suvini antiseptik va jarohatlarni davolovchi vosita sifatida ham qo'llash mumkin. Baklajon suvini barra baklajonni qirg'ichdan o'tkazib, siqib olib, darhol shikastlangan teriga surtish kerak. Peshob haydovchi vositani tayyorlash uchun esa o'rtacha baklajonni po'stlog'idan tozalab olib, mayda to'rtburchak shaklda kesib, idishga solib, ustidan bir stakan qaynoq suv quyib, 30 daqiqa davomida suv hammomida ushlab turiladi. So'ngra suzib olinadi va yarim stakandan kuniga 3 mahal ichga qabul qilinadi. Bakterial va virusli infeksiyalardan tomoq va og'iz bo'shlig'ini chayqash uchun antiseptik vositani tayyorlash uchun esa baklajon po'stlog'ini quritib, qahva maydalagichda kukun holiga keltirish zarur. So'ng tayyor kukunni qaynoq suv bilan aralashtirib, sovutish kerak bo'ladi. Tayyor vosita bilan og'iz va tomoqni chayqash lozim. Dezinfeksiyalovchi ta'siridan tashqari, baklajonning yana epitelialovchi ta'siri ham mavjud. Kimlarga baklajonni qo'llash mumkin emas? Baklajon mansub bo'lgan oila haqida gap borganda, hech kim bu oilaga ming devona va bangi devona kabi zaharli o'tsimon o'simliklar mansub ekanligi haqida so'z yuritmaydi. Har qanday tamaddoshlarga kiruvchi sabzavotlar kabi, baklajon tarkibida ham insonlarda zaharlanishini keltirib chiqaradigan salanin moddasi mavjud. Bu alkaloid sabzavotning po'stlog'ida to'planadi. Bu modda asosan pishib yetib ketgan va to'q tusga ega sabzavotlar tarkibida ko'p miqdorda uchraydi. Zaharlanish kelib chiqishi uchun, ya'ni holsizlik, yurak urishining sekinlashishi, zamon va makonni anglamaslik, ko'ngil aynishi,
qusish, diareyaning kelib chiqishi uchun ko'p miqdorda xom sabzavotni iste'mol qilish kerak. Lekin xavfdan yiroq bo'lish uchun iste'mol qilishdan avval kesilgan baqlajonni tuzli suvda biroz ushlab turish lozim. Shuningdek, baqlajonni po'stlog'ini olib tashlash va baqlajonga termik ishlov berish ham juda muhim. Sotib olishda pishib yetilib ketmagan sabzavotni tanlash tavsiya etiladi. Ta'kidlash joizki, po'stlog'ining rangi ochroq tusga ega bo'lgan baqlajon turida salanin moddasining miqdori sezilarli darajada kam bo'ladi. Baqlajonni qo'llashga qarshi ko'rsatmalardan biri bo'lib, buyrak va o't yo'llaridagi tosh kasalligi hisoblanadi. Chunki sabzavot tarkibida oksalat, ya'ni shovul kislotasi mavjud bo'lib, bu kislota tuzlar hosil bo'lishi va buyraklarda yig'ilishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, baqlajonni iste'mol qilishda qandli diabet bilan og'rigan bemorlar qondagi qand miqdorini nazorat qilishlari kerak bo'ladi. Chunki qand miqdori insulin qabul qiladigan bemorlarda jadallik bilan tushib ketishi mumkin. Ya'ni, baqlajon tarkibida mavjud moddalar hujayralarning insulinga bo'lgan sezilovchanligini oshirib yuborishi va buning natijasida qand moddasining so'rilishi tezlashishi mumkin. Yana oshqozon bilan bog'liq patologik muammolarda, gastrit va oshqozon yarasi kabi kasalliklarda baqlajon iste'mol qilish mumkin emas. Baqlajonlarni sotib olayotganda ularning tashqi ko'rinishiga e'tibor berish lozim. Sabzavot qattiq va to'la bo'lishi, keskanda esa yorqin rangga ega bo'lishi juda muhim. Pishib yetilgan sabzavotlar ichida urug'i ko'p bo'ladi. Siz baqlajonni o'z tomorqangizda yetishtirishga urinib ko'rishingiz mumkin. Lekin aytib qo'yish kerakki, bu ish juda mashaqqatlidir. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha.